Assalomu alaykum, hurmatli Soat Avto kanaliga obunachlar do'stlar. Prami Ege'dan Damas keldi do'stlar. Sataman dedi. Kelish bosangiz bo'ladi. 2025-yilda ishlab chiqarilgan 4 tane paket balon qo'yilgan, metan gaz ham qo'yilgan do'stlar. Etigi 16.000 km yurgan do'stlar. Holati zo'r. 16.000 km yuribdi. Ko'rishingiz mumkin. 16.000 yurgan bir dana mo'yka ekamiz. Sizlar kelaman degancha do'stlar, mo'yka aytib qo'yamiz. Kitoblari, hamma narsasi bor. 4 tane paket balon qo'yilgan. Loylari bilan turibdi. Prami Ege'dan keldi hozir. Xudo xolasa sizlar kelamiz degancha chiroyli aytib mo'yka aytib qo'yamiz. Yine metan balon ham qo'yilgan. Tayyor bu do'stlar. Kraskasi родной, birdamchi kraskasi yo'q. 2025 16.000 km yurgan, narxi 84 million so'm aytilib turibdi. Kelish beriladi do'stlar. Bu aytilish bahasi Prami Ege'da. Telefon qilasizlar, ustunda savdolashib kelib, ustunda savdosi bor. Xullas, general deymiz ham beriladi do'stlar. 8 million so'm chiqarib, nomer takib yurmaysizlar. Oformit qilish 1 million 700 ming so'm, nomer olish 5 million 200 ming so'm oddiy nomer olaman desangiz. Xullas, 7 milliondan oshiqroq ketadi. 1 million so'mga deyoniz olasizlar, haydab yuraverasizlar. Ishonchli odam egasi. Prami Ege'dan. Xullas, 84 million so'm ustunda savdosi bor do'stlar. Qimmat ekan deb kommentariy yozmisizlar, ustunda savdosi bor. Bemalol aloqaga chiqib, kelishib olsangiz bo'ladi. Top-toza bo'lib turibdi do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Chexollar ham top-toza bo'lib turibdi. Paket mashin 2025 16.000 yurgan, 84 million bahası. Pastda Prami Ege'ning nomerini qoldiraman. Like bosamiz videoni. Damas zabigalarga tashlab qo'yamiz do'stlar.